Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti. Doktorga qara. Yetti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10. Mana, mashalloh. Hadicha, Bahar, Aziza. Opang zo'rmi, dadang zo'rmi? Banu. Onasining ismi Banu-da. Banu zo'rmi? Ana. Ayt, Banu zo'rda. Qo'ling bilan. Qani, rahmat. Bye bye. Rahmat. Salomat. Пока, пока. Salomat. Salomat. Hop, birinchi kelganda holati qanaqa edi? Gapirmasdi o'zi o'g'limiz, a? Hozir Alhamdulillah. holati yaxshi ana. Ayt, salomat. Salomat. Doktor, apteka, mashin. Ko'zing qani? Ko'zing qani? Ana, mashalloh. Hadicha. Ukang Mashalloh. bormi?